Hammaga assalomu alaykum, muhtaram obunachilar. Balidarada 200 kvadrat metr sotiladigan joyimiz bor. Yurtdoshlar, ishlar ko'rib turibdi, kafellar urilgan, стяжка yaratilgan. Garaj bor, garaj обычный, hammasi bir xil. Hozir kiltini topolmadim. O'zlaringiz kelib ko'rasizlar, mana shu narsa zalni ustiga chiqaman, shu zalni ulug'ligida garaj ham ulug'lik bo'ladi, ma'lum bo'lib turibdi. Joylarimiz remonti tayyor bo'lib turibdi. Bog'lar ham katta. Yani yurtdoshlar, свет katta turibdi, fasadlar ham zatib beriladi. Qani, ketdik, ichon qismini hozir ko'rib birgalikda tanishamiz. Ya, ichonni ko'rinishi. Kelganimizda avtoключателlar qo'yilgan. Muoynaklar qo'yilgan. Kirganini ko'rinishi. O'ng tarafimiz zal. Mana pol kraskadan chiqib turibdi. Hozir eng birinchi to'g'ridan boshlayman, oxirida zalni ko'rsataman. Dalon shunday bo'lib ketgan. Xudo xohlasa, televizor shu yerga qo'yiladi. Rozetkalar qo'yilgan. Yana yurtdoshlar, vannalar qo'yilib, kafellar urilib turibdi. Kafellar chiroyli bo'lib turibdi, aristonlar urilgan. Unitaz ham qo'yilib turibdi, смесителlar qo'yilgan. Xullas, to'g'ri kelib yashidan joy tayyor joy. Yana yurtdoshlar, bu yonimizda yana fartiklar tayyor bo'lib turibdi. Потолокlar натяжной, lyustralar qo'yilgan, котел tayyor. Endi bir chetdan shu momentda bog'ni ham ko'rsatib bering, yaxshi yoddan chiqib ketmasin. Yurtdoshlar, yana 200 kvadrat metr bo'lgandan keyin bog' ham katta. Bog'i hatto водопроводni nimalar ham chiqib turibdi ana. Yurtdoshlar, вообще katta joy, yani rasmiy удобный да, Hazrati bibilar spalarni qo'yib, barbekyularni Hazrati yurtdoshlar, suv yetib turibdi yine arka tarafdan ko'rinishi. Muhtaram obunachilar, joyni to'g'ri tushunasizlar, чистый 200 kvadrat metr. Ko'p yerlarda 150 kvadrat metr, 130 kvadrat metr sotiladi. Bu 200 kvadrat metrni o'zine joy solingan. Yani bir de trubalar yetib turibdi, menimcha gaz bo'lmasa shu gazni дополнительно taqib olsangizlar bo'ladi. Demak, дальше kuzatamiz. Endi bir chetdan xonalarni ko'rib chiqamiz. Bu yerimiz спальный, yine обойdan chiqqan. Razmerini so'rasangizlar, xudo xohlasa 4'e 4 adashmasam. Может быть, 3,5 bo'lishi ham mumkin. Yana xato etding deb so'kishib o'tirmaysizlar lekin. Mana shunday o'lchamayotgan vaqt yo'q, hozir kech bo'lib qoldi. Baribir pulni sanab olacak vaqtda odam o'zi kelib, o'zi o'lchab oladi. Shuning uchun biza hozir to'g'ri tushunasizlar shuni. Iberimiz lekin xudo xohlasa 3,5 3,5 deb aytib bilaman bu yerda. Shunday dedim, ularni toza kraskadan chiqibdi lekin, kraskadan chiqqan. Самое главное, dalonni bog'i katta yine. Bu garajimizni usti. Hozir men masalan garajni ko'rsatolmadim-ku. Kilit yo'q buni. Shu ichondan shu yerdan ko'raverasizlar. Yine zalimiz katta, shu ulug'ligi nechalik ulug' bo'lsa, kami shunchalik bo'ladi. Ulug' bo'ladi-da garaj ham. Yine. Shunday holatida yine. Как раз ko'p odam yarim plan joy so'rab turadi. Удобный 200 kvadrat metr tavsiya qilaman. Joy gap yo'q. Ajoyib hazatib yashaydigan joy. Muhtaram obunachilar, narxini kelsak, kvadrat metri 200 kvadrat metr bo'yicha toza joy, toza baho 610 million kelishib beriladi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Like bosib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi rolikda ko'rishguncha xayr, e'tiborlaringiz uchun rahmat.